Xazinem Tortil Terbiyeleş Merkezi hemmimizning xazinesi. Bir gülçü qızcaq bulup, güllerini setip bulup, en ahırkı bir tal gül qalğan çağda bir tilamchini görüp qapdım. Şunun bilan qızcaq en ahırkı bir tal gülni tilamchiga berib etipdi ve uyiga qaytib ketibdi. Tilamchi bolsa danq etib turupla qapdi. Çünkü o hayatida bir güzel qızcaqning uningga gül sovg'a qilishini tushidimi o'ylab baqmagan ekan. Bu ish uningga quyosh g'arbdan chiqqandek bilinibdi va hayajonda uyga qandoq kelib qolganini sezmayla qapti. U uyga kirib gulni bir qochining ichiga qo'yibdi. Tilamchi guldan huzurlanib o'tirganda kallasiga bir xiyol keldi. Bundoq chiroyli ham xushpuroq atirgul bundoq mehnat qochida tursa qandoq bo'ladi? Shuning bilan u qochini pokiz yuyibdi. Biroq yanada bir yerlari qamlashmagandek bilinibdi. To'g'ri, mushundoq chiroyli va xushpuroq gul bundoq mehnat ustal ustida tursa qandoq bo'ladi? Shuning bilan tilamchi ustalni pokiz qilib surtibdi. Ha, endi bo'ldi. Tilamchi chiroyli ustal ustidagi xushpuroq atirguldan huzurlanibdi. Uzun o'tmay tilamchining kallasiga yana bir xiyol paydo bo'ldi. Mushundoq chiroyli ustal, xushpuroq atirgul bundoq mehnat uyda tursa qandoq bo'ladi? Dumisimi shu emasmi? Tozalash kerak. Shundoq qilib tilamchi uyni nihoyat astoydillik bilan tozalab uyni pokiz qilib etibdi. Hem uyiga gullarni tizibdi. Pokiz uy, pokiz ustal, güzel hem xushpuroq atirgul. Tilamchi o'zini boshqa bir dunyoga kelib qolgandek his qildi. To'satdan tilamchi aynakdan o'zini ko'rib qopdi. O'sgan va chuvilgan chach, o'sgan soqol va mehnat yuz. Tilamchi numus qildi. U ko'nglida bundoq o'rin ve mehnat soltakning bu uyda turishga ve bu gulni purashga salohiyati toshmaydi deganlarni o'ylabdi ve munchiga kirib yuyinib tarinibdi. Soqollarini elibdi. Uning bu qitim aynakdan ko'rgani bo'lsa, qosh ko'zi qamlashgan, nihoyat kelishgan bir yigit bo'ldi. Tilamchi ko'nglida, aslida men bu xil qamlashgan odam ekanman. Eng muhimi mening 5 a'zoyim sog'. Shundoq turuqliq nima uchun tilamchilik qilaman deb o'ylabdi. Bu tilamchining bundoq savolni o'zidan tunji qatim so'rashi ekan. Shuning bilan tilamchilik qilmay boshqa ish qilmoqchi bo'ldi. Dastlabda bakmi qiynalibdi. Keyin bara ishlari yaxshi bo'lib ketibdi. Shundoq qilib oradan yillar o'tib tilamchi puldor bir boyvachchiga aylanibdi. Oxirda tilamchi heliqi o'ziga gul taqdim qilgan qizni tepibdi va u qizga: "Ilgari men bir qalandar edim. Kayfiyatim tushkun, kelgusidan umid uzgan edim. Biroq siz menga bir tal atirgul berdingiz. To'g'risi, menga umid berdingiz. Rahmat sizga" debdi va boyliqining yarmini qizga hadiya qildi. Boshqalarga gul sungan qo'lda gulning puruqi qoladi. Derslerimiz Türk tili, İngiliz tili, Rus tili, German tili, Uyghur tili grammatikasi, Xitoy tili, matematika, bolalar ana tili, bolalar ingliz tili. Başlangıç seviye, ul seviye, o'rta seviye. Tarbiyalash muddati